O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev vafot etdimi? O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev og'ir ahvolda shifoxonaning jonlantirish bo'limida yotibdi. Bu haqda aktyorning qizi Muqaddas Sa'dullayeva Instagram ijtimoiy tarmoq orqali xabar qoldirdi. Xabarda shunday deyiladi: Ahli mo'min musulmonlar, qo'llaringizni duoga ochib, adajonimning sog'liklarini so'rab duo qiling. 5 daqiqa vaqtingizni duodan ayamang. Hozirda shifoxonada hayot bilan kurashyaptilar. Hali xalqimiz uchun ko'p yashashlari kerak, ko'p ijod qilishlari kerak, deb yotadi Muqaddas Sa'dullayeva. Aktrisaning ma'lum qilishicha, shu kunlarda Lutfulla Sa'dullayev Bahor qaytmaydi filmining 2-qismi ustida ish boshlagan. Orzulardagi film, ya'ni Bahor qaytmaydi 2, Alimardon To'rayevning qaytishining tasvirga olish jarayonlarini nihoyasiga yetkazishlari kerak. Katta sahnada premyera qilib, siz aziz muxlislar bilan didor ko'rishlari kerak. Oldinda yoshlarga namuna bo'ladigan filmlar yaratishlari kerak. Farzandlarga, nabiralarga, abiralarga bosh bo'lishlari kerak. Duo qiling azizlar, iltimos duo qiling, deb so'zlarini yakunlagan Muqaddas Sa'dullayeva. Lutfulla Sa'dullayev bundan avval ham bir necha bor yurak xastaligi bilan shifoxonaga tushib, og'ir operatsiyalarni boshdan o'tkazgan edi. Ana shunday operatsiyalardan biri Hindistonda ham amalga oshirilgan edi. Bir necha kun avval aktyor yana jarrohlik stoliga yotqizildi. Operatsiya omadli o'tdi, biroq kutilmaganda aktyorning ahvoli yanada og'irlashdi va jonlantirish bo'limiga olib o'tildi. Ma'lumotlarga qaraganda, Lutfulla Sa'dullayevning ahvoli juda jiddiy. Ma'lumot uchun, aktyor joriy yilning 18-dekabr kuni 77 yoshni qarshilaydi. 1940-yilda Toshkentda tavallud topgan. Lutfulla Sa'dullayev hozirgi O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutini tugatgan. 1968-yilda hamkasbi O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Sa'dullayeva bilan turmush qurgan aktyor. Bugungi kunda 3 nafar farzandning otasi, 7 nafar nabiraning sevimli buvasi. Fursatdan foydalanib, kanalimiz ijodkorlari nomidan O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayevga mustahkam sog'lik tilab qolamiz.